Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga sut bezlarining mastopatiya kasalligi haqida ma'lumot beramiz. Demak, mastopatiya bu sut bezlarining yangi kasalligi bo'lib, u asosan 20-25 yoshdan 40-45-50 yoshgacha, ya'ni bo'lgan ayollarda uchrashi, ya'ni mumkin. Butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti terminologiyasi, ya'ni atamasi bo'yicha mastopatiya ko'krak bezining, ya'ni fibroz, ya'ni kistoz kasalligi natijasida, ya'ni uning to'qimasining, ya'ni bir qatorlar o'zgarishi natijasida, ya'ni yuzaga keladi. Mastopatiyaning diffuzli, tugunsimon, fibroz kistozli turlari mavjud. Bundan tashqari sut bezlarida fibroadenoma, kista, adenoz, kistoengishtilion va hokazo xavfsiz o'smalar ham uchrashi ta'kidlanadi. Shu soha olimlari mastopatiya hosil bo'lishining asosiy, ya'ni sabablari quyidagilar deb atashadi. Ya'ni mastopatiyaning keltirib chiqaruvchi sabablar quyidagilar. Ya'ni nasliy omillar. Ya'ni masalan, nasldan naslga o'tuvchi qandaydir omillar. Ikkinchisi ayol, ya'ni vujudining gormonal o'zgarishlari. Masalan, qaysidir gormonlarning, ya'ni disbalans, ya'ni kamayib ketish kuzatiladi yoki qaysidir ortib ketish kuzatiladi. Mana shu natijasida, ya'ni sut bezlarida mastopatiya kasalligi rivojlanadi. Bundan tashqari asab tizimining holati va ekologik vaziyat va nosog'lom turmush tarzi, ya'ni mastopatiya kasalligini keltirib chiqaradi. Ko'pgina ayollarda ko'krak bezi to'qimasidagi o'zgarishlar mavjud, ya'ni bo'lgan ginekologik, ya'ni kasalliklar, ya'ni tuxumdon, bachadon, surunkali, ya'ni yallig'lanishlari bilan ham uzviy bog'liq bo'lib, ayniqsa sun'iy abortlar, ya'ni sut bezi to'qimasiga, ya'ni salbiy ta'sir etishi ta'kidlanadi. Shifokorlarning ma'lumotlariga ko'ra, ayrim hollarda mastopatiya tananing endokrin metabolik, ya'ni o'zgarishlari, qalqonsimon bezining, ya'ni patologiyasi, semirish va boshqalarga, ya'ni bog'liq bo'ladi. Ya'ni masalan, sizda qalqonsimon bezida qandaydir patologiya bo'lsa, masalan, gipotireoz yoki gipertireoz bo'ladigan bo'lsa ham, ya'ni mastopatiya, ya'ni rivojlanishi mumkin ekan. Shuning uchun har qanday kasalliklarning munosabati bilan shifokorga, ya'ni murojaat qilganda sut bezlarini ham profilaktik, ya'ni tekshirishni, ya'ni o'tkazishni unutmang. Har bir ayol hayz ko'rish oralig'ida sut bezlari ham o'zini, ya'ni tekshirib turishi zarur. Mastopatiya kasalligining ilk belgisi og'riq hisoblanadi. Odatda hayz ko'rishdan 1 hafta 10 kun oldin ko'krakda og'riq boshlanadi. Ba'zi hollarda bu qo'ltiq ostiga va yelka sohasiga tarqalib, sut bezlari shishadi va ular og'irlashib, qattiqlashib qoladi. Hayz kelish bilan bu holat o'tib ketishi mumkin. Mastopatiya kasalligi ko'p yillar davomida asta-sekinlik bilan rivojlanib boruvchi, ya'ni kasallik hisoblanadi. Dastlab sut bezi to'qimasida, ya'ni qattiqlik, so'ngra esa mayda-mayda tugunchalar paydo bo'ladi. Keyinchalik shilimsiq, ya'ni suyuqlik ajralish holati kuzatila boshlaydi. Sut bezining kasalliklarini boshlang'ich davrida davolanish oson kechib, kasallikni erta aniqlash uchun ayol kishi doimo o'zining ko'krak bezlarini tekshirib turishlari lozim. Shu munosabat bilan har bir ayol o'z salomatligi yo'lida ginekolog shifokorga har yili 2 martaba borib, sut bezlarini ham tekshirtirishi kerak. Biroq dastlabki o'zgarishlarni ayolning o'zi sut bezlarini tekshirib, bypasslab ko'rganda sezishi mumkin. Sut bezlarini tekshiraman deb ularni ha deb qattiq ezaverish yaramaydi. Albatta, bunda ularni shikastlab qolish, ya'ni mumkin. Ayol o'z sut bezlarini o'zi tekshirish uchun ya'ni belgicha yechintirib ko'zgu oldida turadi. Bunda ikkala, ya'ni ko'krakning simmetrik joylashganini e'tibor beradi. Ularning hajmini solishtiradi. Ko'krakning uchini qanday turganini va shaklini, terining shakli va uning elastikligi nomutanosib, ya'ni bormi yoki yo'qmi tekshiriladi. Ko'zgu oldida sal engashganda ham sut bezlarini, ya'ni buzilishlar yaxshiroq aniqlanadi. Bunday vaziyatda sut bezlari ko'krak qafasidan bemalol osilib turadi. Ularning nomutanosibligi va shakli o'zgarishi, deformatsiyasi aniq bilinadi. Sut bezlarini ana shunday tekshirgandan keyin bypasslab ko'rish, ya'ni maqsadga muvofiq bo'ladi. Bundan tashqari barmoqlar bilan, ya'ni quyidagicha bypasslab ko'riladi. Chalqancha yotgan holda o'ng qo'l yuqoriga cho'ziladi va kaft esa ensa tagiga qo'yiladi. Chap qo'l barmoqlari uchi o'ng ko'krakning asosi, ya'ni tashqi tomondan ichki tomonga qarab spiral simon harakatlar bilan, ya'ni ko'krakning uchiga yo'naltirib bypasslanadi. Bunda uning to'qimasi ko'krak qafasiga sal bosiladi va chap ko'krak ham xuddi shunday tekshiriladi. Demak, sut bezlarini hayz siklining birinchi yarimida bypasslab tekshirgan ma'qul. Masalan, hayz sikli 21 kundan iborat bo'lsa, ayol kishi 7-10 kunlarda, ya'ni 24 kunlik bo'lsa 8-12 kunlarda, 28 kun bo'lsa 9-12 kuni tekshirish tavsiya etiladi.
Yana shunga e'tibor berish kerakki, sut bezlarida ohista azor bermasdan, hech qaysi sohadan yana qoldirmasdan tekshirish kerak. Zichlashgan soha topilsa, ko'krakning bittasi yoki ikkalasida kattalashgan yoki ko'krak uchlari shakli o'zgargan bo'lsa, ulardan yiringli yoki qonli ajralma kelsa, sut bezlarining yana ayrim sohalarining ichiga tortilsa, ayol zudlik bilan yana shifokorga borish va bunday o'zgarishlar sababini aniqlashi kerak. Ayol shu narsani yaxshi bilish kerakki, agar sut bezlari kattalashsa, ba'zan hayz siklining ikkinchi yarmida hayz kelishiga 5-10 kun qolganda og'irsa, terisi po'sti tashlansa va uchida yara yoki pusloq paydo bo'lsa, sut bezlari terisidagi tomirlar ko'rinib tursa yoki undagi apelsin rangdagi kabi pusloq yuzaga kelsa, bularning hammasini ya'ni tezda shifokorga borish va shartlarni ya'ni bildirishi kerak. Olimlarning fikricha yuqoridagi alomatlar paydo bo'lgan ayollar aslo homilador, ya'ni bo'lmagan va tug'magan, ya'ni tug'magani ma'qul hisoblanadi. Hozirgi paytda shu narsani aniqlanganki, ya'ni sut bezlari rak oldi kasalliklari va rakning yuqoridagi alomatlari, ya'ni ko'proq jinsiy, ya'ni hayot kechirmaydigan ayollarda va tug'magan ayollarda, shuningdek tuqqanu lekin bolani ko'krak berib emizmagan bolalarda ya'ni uchraydi. Shuning uchun ham ayollarning sut bezlarini profilaktik, ya'ni kasallikning oldini olish, ya'ni olish uchun tekshiruvdan ya'ni o'tkazish shart. Demak, sut bezlari, ya'ni kasalliklarda foydali maslahatlar, ya'ni mastopatiyada. Demak, sintetik birinchi navbatda sintetik ich kiyimni, ya'ni va tor, ya'ni bezgalterlarni kiyib yurish tavsiya etilmaydi. Ikkinchisi, og'ir yuk ko'tarish, ko'krak bezlari va lat va jarohat yetkazishdan ehtiyot bo'lish lozim. Og'ir atletika, kurash, karate, boks va futbol va mashg'ulotlarni ya'ni shug'ullanmagan ma'qul. Bundan tashqari, quyoshning issiq nurlari ostida badanni qoraytirish zararli ekanini unutmang. Keyingisi, iloji boricha o'zingizni fizioterapiya murojaatlaridan saqlang. Keyingisi, imkon boricha yiliga bir marta qonni tozalab turish qoni foyda hisoblanadi. Keyingisi, kuniga bir marta yaxshi ertalab yoki kechqurun sut bezlarini yengil silab, asta-sekin uqalab turish lozim. Keyingisi, o'z-o'zini ko'krak bezlarini tekshirib turish mastopatiya kasalligini oldini olishda, ya'ni profilaktika va ilk bor ya'ni tashxis qo'yishda eng yaxshi muolaja hisoblanadi. Keyingisi, mastopatiyaning asosiy og'riq alomati bu hayz ko'rishdan oldin paydo bo'lgan og'riqlardir. Keyingisi, ko'proq karam, loviya, nuxat, bug'doy, un kepagi va boshqa larni iste'mol qilib, hayvon moyiga tayyorlangan ovqatlarni tanovul qilmaslik, ya'ni kamroq tanovul qilish, ya'ni tavsiya etiladi. Bundan tashqari, jigar, ichak, buyrak va boshqa ichki a'zolarning holatini kuzatib boring. Alkogol va nikotindan, ya'ni voz keching, ya'ni sigaretdan. Bundan tashqari, ko'krak bezining chiroyli bo'lishi uchun qilinadigan plastik operatsiya sog'liqqa zarar, ya'ni keltirishi mumkin, chunki implantat, ya'ni material har doim ham, ya'ni bezarar bo'lavermasligi aniqlangan. Mastopatiya kasalligining dastlabki davrlarida xalq tabobat vositalarida qo'llash yaxshi natija berish isbotlangan, ya'ni fitoterapiya, ya'ni ammo ayol shifokor nazorati bo'lib turishi zarur. Demak, mastopatiya, ya'ni sut bezi kasalligining, ya'ni shifobaxsh giyohlar bilan, ya'ni davolash fitoterapiya deyiladi. Buning uchun bir oyda 2 marta 1 choy qoshiq katta qonchob o'tini 200 ml qaynoq suvga choydek damlab 2 soat choynakni sochiqqa o'rab qo'yiladi. Keyin esa suzib olinadi. Doridan kuniga 2-3 mahal ovqatdan 20 daqiqa oldin iliq holda 100 gram ichiladi. Keyingisi, yalpiz bargi 2 qism, 3 barg o'ti bargi 2 qism, dorivor valeriana ildizi 1 qism, oddiy qumloq qubbasi 1 qism va mana shularni aralashtirib 1 osh qoshiq yig'mani choynakka solib, ustiga 300 gram, ya'ni qaynab turgan suv qo'yib choynakni sochiqqa o'rab qo'yiladi. Ya'ni 1-1 yarim soatdan keyin damlab, keyin suzib olinadi. Damlamani kuniga 3 mahal ovqatdan 20 daqiqa oldin iliq holda 100 gramdan ichiladi. Ya'ni ertalab, tushda, kechqurun. Keyingi retsept: dorivor valeriana ildizi 1 qism, yalpiz bargi 1 qism, moychechak guli 1 qism, dorivor ukrop fenxel urug'i 1 qism, zira urug'i 1 qism. Shularni aralashtirib 1 osh qoshiq yig'mani choynakka solib, ustiga 300 gram qaynab turgan suv qo'yib, choynakni ya'ni sochiqqa o'rab qo'yasiz. Demak, 7 soat o'tgandan keyin va u suzib olinadi. Damlamani kuniga 3 mahal, ya'ni ovqatdan 30 daqiqa oldin iliq holda 100 gramdan ichiladi. Ertalab, tushda, kechqurun. Keyingisi, 1 osh qoshiq dala choyini Keyingi retsept bu. Demak, yangi qovoqni maydalab, bir necha qavatli dokaga surtib, sut bezlari xastalangan joyiga iliq holda kuniga 2-3 martadan, ya'ni malham qilib 40-60 daqiqa ushlab turiladi.
Demak keyingi malham 2 osh qoshiq qirg'ichdan chiqarilgan xom qizil lavlagi 1 osh qoshiq toza asalga aralashtiriladi. Tayyor aralashmani karam bargiga surtib, kuniga 2-3 marta 1-2 soatga dardli ko'krak bezi ustiga bozillama kompress qilinadi. Eslatma, bu kompressni yana ertalabgacha karam barga tushib, ya'ni ketmaslik kerakligi uchun bint bilan bog'lab qo'yish ham mumkin. Demak, sut bezi kasalligi, ya'ni mastopatiyani meva va sabzavotlar, ya'ni sharbati bilan davolash eng foydali, ya'ni hisoblanadi. Demak, 1 stakan 200 ml sabzi sharbati, 1 stakan lavlagi sharbati, 1 stakan qora turp sharbati, 1 stakan limon sharbati, 1 stakan sarimsoq piyoz sharbati, 1 stakan kagor vinosi, 1 stakan toza asal, ya'ni jami 7 stakan sharbatni barchasini yemal kastrulkaga solib, yog'och qoshiq bilan aralashtiriladi va so'ngra bu aralashmani shisha idishga quyib, og'zi yaxshilab tiqin bilan berkitiladi. Sovutgichda saqlanishi yani kerak. Shu doridan kuniga 3 mahal ovqatlanishdan 30 daqiqa oldin 1 osh qoshiqdan yani iste'mol qilinadi. Ertalab, tushda va kechqurun. Demak, shishadagi dori davolash muolajasini bir muddat kursini tashkil qiladi. Har bir davolash kursidan keyin bemor 1 oy dam olishi, ya'ni tanaffus qilishi kerak. Hammasi bo'lib 1 yilda 5 davolash kursi amalga oshirilishi lozim. Bir vaqtning o'zida yuqoridagi dorilarni ichib, sut bezidan tashqari, ya'ni tashqaridagi dardli joylarga malham, ya'ni primochka, bozilama kompress qilishlari ham mumkin. Demak, do'stlar, mastopatiya kasalligi haqida ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang. Salomat